O'tkir Hoshimov 1941-yil 5-avgustda Toshkentda ziyolilar oilasida dunyoga kelgan. O'zbekistonlik yozuvchi va jamoat arbobi. Toshkent davlat universitetining filologiya fakulteti tahsil olgan. O'zbekiston Respublikasi xalq yozuvchisi unvoniga 1991-yilda sazovor bo'lgan. Uning hikoyalari Urushning so'nggi qurboni, Yangi, Muhabbat, Dehqonning bir kuni, Ikki eshik orasi kabi hikoyalari juda xalq orasida yozuvchining mashhur hisoblanadi. Barcha o'quvchilar sevib mutolaa qilishadi. O'tkir Hoshimovning 40 yil davomida yozilgan Daftar hoshiyasidagi bitiklar nomli hikmatlar to'plami 2001-yilda chop etilgan. Bu asar Ernest Hemingway, Konstantin Semenov, Kuprin va boshqa adiblarning asarlarini o'zbek tiliga tarjima qilgan. 1997-yilda O'tkir Hoshimov Mehnat shuhrati ordeni bilan mukofotlangan. 2026-yil 28-mayda El-yurt hurmati ordeni bilan taqdirlandi. O'tkir Hoshimovning 2013-yil 24-may kuni 71 yoshda vafot etdi. Toshkentning Do'mbrobod masjididagi juma namozidan keyin dafn etildi. Xotirasi O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi, Xalq ta'limi vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi va boshqa jamoatchilik vakillarining tashabbusi bilan 2021-yilda O'tkir Hoshimov tavalludining 80 yilligi keng nishonlangan. O'tkir Hoshimov